vaalaykum assalom va rahmatullohi va barkatuh bir kishi aytadilar bir muddat namozlarini tashlab qo'yib harom harsh ishlar bilan mashg'ul bo'lib qolib keyin uylanibdilar yaxshi ayolga namozlarini boshlab farzlar sunnatlar al muhim keyin zikrlarni ham yo'lga qo'yibdilar keyin shundan keyin tush ko'ribdilar xonada ekanlar farzandli bo'libdilar ayollar qiz farzandni ismini yozishda hadicha deb yozaman desa u kishi hodija deb arabcha aytibdilar aslida hayotlarida qiz farzand ko'rsalar sajida ism qo'yaman deb niyat qilgan ekanlar endi hodija qo'yishim kerakmi deydilar ayolim hozircha homila bo'lmagan debdilar tushizda e, ikki xil ta'bir qilamiz birinchisi mana -e bu uylanganimdan keyin soliha bir ayolga uylandimda o'zgardim deydizku tushizda ko'rgan de, hodija o'sha ayoliniz bo'ladi chunki nima uchun desangiz bilamiz hadicha onamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qanday yordamchi bo'lganlar ham dunyolarida ham dinlarida dunyolarida bilamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisha onamizni molida tijorat qilganlar e, keyin birinchi vahiy kelgan paytda rasululloh hatto men bir jinlanib qoldim shaytonlanib qoldim shekilli deb o'ylaganlarida hadisha onamizukishii yonida turib yergan alloh sizni xor qilmaydi deb rasulullohga dalda bo'lgan tasalli bergan hadisha onamizn fazlini hamma biladi shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam hatto oysha onamizga uylanganlaridan keyin ham hadisha onamizni unutmaganlar oysha onamiz hatto rashk qilib nimaga o'sha xotiningizni shuncha eslaverasiz qari kampir bo'lgan tishlari to'kilib ketgan olloh sizga undan yaxshisini berdiku deb oysha onamiz o'zlarini nazarda tutib rashk bilan shunaqa gaplar gapirgan paytlarida rasulloh salllohualayhi vasllam hadica o'sha o'shag'oyiboni nah, himoya qilib hech qachon olloh menga ha undan yaxshisini bermadi deganlar mana shu dalilki demak hadijha onamiz erkak kishiga e, bu solih ayolni ramzi bo'ladi tushda shunaqangi ism ko'rilayotganligi keyin yana bitta -da dalil bu ayolingiz ekanligiga qizingiz emas ya'ni tug'ruqxonadaman deyapsiz farzandli bo'libman deyapsiz tug'ruqxona yangidan tug'ilish degani siz hozir mana shu ayolga uylanganingizdan keyin yangidan tug'ildingiz o'ziz aytyapsiz uylanib o'zgardim deyaps, deyapsiz ibodatlarga qaytdim farsh munkardan qaytdim deyapsiz alhamdulillah o'sha sizni yangidan tug'ilishingizga shu ayolingiz sababchi bo'ldi degani shuning uchun ham bu ayolinizni shu hadijha ismi siymosida e, ko'rayotgan b' mumkin doyalar hadicha yozaman desa siz yo hadicha deb arabcha aytayotganligingiz ham bu o'sha haqiqiy hadicha onamizdek sizga sabab bo'lganligiga ishora bo'lyapti shuning uchun ham arabcha hadicha deyapsizda siz aynan o'sha hadisha onamizni ismiga dalat tarzida mana shunaqa tushunsangiz bo'ladi tushingizni buning uchun albatta xotiningizga endi bu haqqini ado qilishingiz uni uh, hurmatini uh, joyiga qo'yishingiz kerak va haqni ado qilishiz kerak shu narsalarga dalolat bo'ladi endi ikkinchi tabiri zohirga ko'ra tushunsak ham bo'ladi ehtimol qizli bo'lsangiz hadisha ismini qo'yishingizga ham ishora bo'lishi mumkin ba'zan tushlar zohirga ko'ra olinadi masalan ibrohim alayhissalom tushlarida o'g'li ismoilni so'yayotganligini ko'rganlar keyin uyg'onib o'g'illariga borib shuni aytganlar ismoilga men seni yani so'yapman tushimda deganlar va so'yishga kirishganlar ham mana shunda demak ba'zan shundayligicha tush olinishi ham mumkinligiga dalil shuning uchun agar qiz farzandlik bo'lsangiz hadisha ismini qo'ysangiz ham yaxshiroq bo'ladi sajida ismi yomon bo'lmasada lekin hadisha ismi hadisha onamizni ismi albatta bu yaxshiroq sajida ismidan ollohu alam